Endi geometriyani boshlaymiz. Birinchi mavzu, boshlang'ich tushunchalar. Bu yerda ham birinchi bo'lim kesma. Kesma degan mavzuni o'tib chiqamiz. Xo'p, bu yerda nimalarni bilishimiz kerak? Biz bilishimiz kerak bo'lgan formula quyidagicha. Bizga birorta A kesma berilgan, uzunligi A ga teng bo'lgan kesma berilgan bo'lsin. Bu kesmada birorta nuqta olaylik. Bu holda berilgan kesma ikkita kichik kesmalarga ajraladi. Bitta birinchi kesmaning uzunligi x ga teng bo'lsin, ikkinchi kesmaning uzunligi y ga teng bo'lsin. U holda x qo'shuv y teng a ga bo'ladi. Ya'ni x qo'shuv y teng a. Kesmaga oid misollarda, ya'ni hozirgi tanishmoqchi bo'lgan masalalarimizda asosiy formula mana shu formula bo'ladi. Bu formulani quyidagicha yozish ham mumkin. Mana bunday yozishimiz ham mumkin. Masalan, y kesmani topish uchun a kesmadan x kesmani olib tashlaymiz. Bu holda y kesma kelib chiqadi. Ya'ni y teng a minus x. Buni quyidagi tenglikdan ham hosil qilishimiz mumkin. Masalan, x ni tenglikning o'ng tomoniga o'tkazadigan bo'lsak, bu holda mana bu tenglik hosil bo'ladi. Yoki y tengma x kesmani topmoqchimiz. Bu holda a kesmadan y kesmani ayirib tashlaymiz. Buni chiqarib tashlasak, unda x kesma hosil bo'ladi. Ya'ni x teng a minus y. Yoki bo'lmasa, xuddi shu tenglikni mana bu tenglikdan ham hosil qilishimiz mumkin. Masalan, y ni o'ng tomonga o'tkazadigan bo'lsak, x teng a minus y hosil bo'ladi. Demak, bu mavzuning asosiy formulasi mana bu tenglik. X qo'shuv y teng a. Ma'nosi x kesmani y kesmaga qo'shsak, a kesma kelib chiqadi. Endi masalalar ko'ramiz. Masalan, rasmda berilganlarga ko'ra, kichik kesmalar uzunliklarini toping. A. Mana rasmda uzunligi 10 ga teng bo'lgan kesma berilgan. Kesmaning kesma birorta nuqta yordamida 2ga, 2ta qismga ajratildi, ya'ni 2ta kesmaga ajratildi. Birinchi kesmaning uzunligi x, ikkinchi kesmaning uzunligi x plus 2. Shu kesmalarning uzunliklarini toping. Yuqorida aytib o'tganimizdek, bu 2ta kesmalarning yig'indisi 10 ga teng bo'ladi. Ya'ni x qo'shuv x plus 2 teng 10 ga. Bu holda x qo'shuv x ni tenglikni hosil qildik. X noma'lum, tenglikdan x ni topamiz. 2x 2 ni o'ng tomonga o'tkazamiz. 8 x teng 2 ga bo'lamiz. 4. Demak x 4 ga teng ekan. Bu holda x 4 ekanligini bilgan holda biz mana bu kichik kesmalarni topishimiz mumkin. X 4 ga teng bo'lsa, demak birinchi kesmaning uzunligi 4 ga teng ekan. İkinci kesmaning uzunligi teng 4 qo'shuv 2 teng 6 ga ekan. Shunday qilib javob birinchi kesmaning uzunligi 4 ga teng, ikkinchi kesmaning uzunligi 6 ga teng. Endi ikkinchi masalani ko'ramiz. B masalani ko'ramiz. Kesma nuqta yordamida 2ta kichik kesmalarga ajratildi. Kesmaning uzunligi 15 ga teng. Birinchi kesmaning uzunligi 2x, ikkinchi kesmaning uzunligi 3x. Shu kichik kesmalarning uzunliklarini topamiz. Yuqorida aytgan formulamizga ko'ra, mana bu 2ta kichik kesmani yig'indisi katta kesmani yig'in, katta kesmaga teng bo'ladi. Ya'ni 2x qo'shuv 3x teng 15 ga. Soddalashtiramiz. 5x teng 15 ga. 5 ga bo'lamiz tenglikni. X teng 3 ga. Demak x 3 ga teng ekan. Bu holda 3 ni mana bu x ning o'rniga olib kelib qo'yadigan bo'lsak, 2 ko'paytiruv 3 teng 6 ga. Mana bu esa 3 ko'paytiruv 3 9 ga teng bo'ladi. Shunday qilib javob birinchi kesmaning uzunligi 6 ga teng. İkinci kesmanın uzunligi 9 ga teng. Navbatdagi masala
s. Bu yerda birinchi kesma x plus 10, ikkinchi kesma x ga teng, kesmaning uzunligi 4x ga teng. Shulardan foydalanib biz shu kichik kesmalarning uzunliklarini topamiz. Demak, s masalani yechyapmiz. Bu yerda ham ikkita kesmaning uzunligi katta kesmaga teng. X plus 10 qo'shuv x teng 4x ga. Soddalashtiramiz. 2x qo'shuv 10 teng 4x. 2x ni bu yoqqa o'tib ketsadigan bo'lsak, 10 teng 2x. Bu yerdan x ni topamiz. 2 ga bo'lsak, x teng 5 ekani kelib chiqadi. Shunday qilib x ni topdik. X 5 ga teng ekan. U holda birinchi kesma x ni o'rniga 5 qo'yadigan bo'lsak, u holda x plus 10 15 ga teng bo'ladi. X teng 5 ga. Shunday qilib birinchi kesmaning uzunligi 15 ga teng ekan, ikkinchi kesmaning uzunligi 5 ga teng ekan. Biz umumiy katta kesmaning ham uzunligini topib qo'yishimiz mumkin. 4 ko'paytiruv 5, ya'ni x ni o'rniga 5 ni qo'ydik, teng 20 ga. Demak, kesmaning uzunligi 20 ga teng ekan. U uzunligi 15 ga va 5 ga teng bo'lgan ikkita kesmalarga ajratilgan ekan. Navbatdagi masala D. Yana ikkita kichik kesmaning uzunligi mana katta kesmaning uzunligiga teng. X qo'shuv x plus 6 teng 15 minus x. Ya'ni x ga nisbatan tenglama hosil qildik. Tenglamani yechamiz. Chiziqli tenglama. Bu x ni chap tomonga o'tkazamiz. X qo'shuv x qo'shuv x 3x bo'ladi. 6 ni o'ng tomonga o'tkazamiz. 15 minus 6 9 ga teng. 3 ga bo'lamiz. X teng 3 ekanini hosil qilamiz. X ni bilgan holda biz bu kesmalarning uzunligini topishimiz mumkin. Birinchi kesmaning uzunligi demak x teng 3 ga. İkinci kesmanın uzunligi x 3 ga teng edi. 3 qo'shuv 6 9 ga teng bo'ladi. Shunday qilib, kesmalarning uzunligi 3 ga va 9 ga teng ekan. Biz katta kesmaning ham uzunligini topishimiz mumkin. 15 minus x ning o'rniga 3 ni yozib 12 ekanini hosil qilamiz. 3 qo'shuv 9 12 ga teng.